Xabaringiz bor, mahalla tongi musiqiy ko'ngilochar dasturda albatta suhbatdoshlarimiz bo'ladi va ular bilan o'zgacha fayz kiradi ko'rsatuvimizga. Bugun ham biz ko'rsatuvimizga asl san'atkorlarni, asl ijodkorlarni taklif etganmiz va bu bilan sizga ham yaxshi kayfiyat ulashamiz, ham ular bilan yaqindan tanishib, ularni san'atidan xalqimizni boxabar qilamiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsizlar. Bugungi mehmonimiz Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek Milliy Maqom va Musiqa San'ati instituti talabasi. Hayron qolmaysiz, hozir bunga alohida izoh berib o'tamiz. Turkmanistonlik ajoyib bizni ijodkorimiz Rasulbek Jamashev hamda doira sozida o'kishining yonlarida Mansurbek Sherjonovlar suhbatdoshimiz bo'lishadi. Demak, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Yurtdoshlarimiz bilan salomlashasiz, marhamat. Bor, assalomu alaykum. Hamma yurtlar, yurtdoshlarimizga, bizni kuzatib borayotgan muxlislarimizga, hammalaringizga nima deymiz? Ertalabdan kayfiyat, xush kayfiyat tilaymiz. Boricha endi Xudo xolasa bir nima deydi? Qo'shiqlarimizdan, ashulalarimizdan bir Xudo xolasa bir bahramand bo'ladilar degan umiddamiz, ijro etib beramiz Xudo xolasa. Mansur aka, siz ham bir salomlashib a. Mana shu kamera sizga, ikkalamizga. Assalomu alaykum. Tele tomoshabinlar. Sizlarga xush kayfiyat tilaymiz. Boya bular kirib kelayotganda aka biz so'zga unchalik yo'qmizu, lekin qo'shiq desa joyiga borib yana olib kelib qo'yishga Xudoga shukr kuchimiz yetadi dedilar, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz. Oybek hozir hammani ichini qizdirib qo'ydi tomoshabinlarni, shu qatorda meni ham. Avvalo Mansur aka, Rasul aka studiyamizga xush kelibsiz deymiz. Mansur aka hozir Oybek aytib o'tdi sizni talaba deb. Mansur aka emas, Rasul aka. Mansur aka. O'xshashimiz bor. Ha, talabamiz. Endi nima deydi? Hechdan kech yaxshi deb bir o'qishni yerda kech yo'q. O'qishni yerda kech yo'q. Ha. Nima deydi? Beshikdan qabrgacha o'qish deyishadi-yu, o'shaning uchun bir o'qiy qolaylik deb o'qishga nima qilganmiz endi. Demak, hozir aynan mana shu Yunus Rajabiy nomidagi Maqom va milliy qo'shiqchilik musiqa san'ati institutida tahsil olasiz. U yerda nechinchi kursda o'qiyapsiz? Endi Xudo xolasa 3-chi kursimiz. 3-chi kurs. Milliy qo'shiqchilik kafedrasi, qo'shiqchilik kafedrasi. Milliy maqom. Ustozlardan kimlardan tahsil olasiz? Ustozlardan hozir ustozim Shavkat aka Matyakubov. O'sha inson hozir bir nima deydi, ilmlarni, bilimlarni berib, Xudo xolasa shu insondan tahsil olib turibmiz. Endi oldin birinchi yil kirgan yilimiz, endi ustozni aytib o'tmasak ham bo'lmaydi, Xudo rahmatli qilsin, Mahmudjon aka. Ha. O'zbekiston xalq hofizi, oxiratlari obod bo'lsin. Oxiratlari obod bo'lsin. Shu insondan ham bir tahsil olish nasib qoldi. Allohga behisob shukr, nima deymiz, bir unga xursandmiz. Shunaqa inson, shunaqa bir zabardast ustozlarni qo'lidan tahsil olganimizga xursandmiz. Undan keyin mana shu Shavkat aka Matyakubov ustozimiz hozir zo'r ilmlarni, bilimlarni berib, qo'ldan kelgancha biz ham o'rganib shunaqa qilib turibmiz. Endi Xudo bardavom bo'lsin deymiz, bardavom bo'lsin. Rasul aka, endi to'yga to'yona minan deydik xalqimiz. Yo, to'g'risida mana darajalarni boshlovchi boshlovchiligini qiladi. Endi san'atkor hofiz albatta mana hozir defitsit bo'lib ketyapti aka, butun hofizlar. Mana siz tor bilan kelibsiz, endi har ishni o'zini professional ustasi qilgani yaxshida. Demak, biz xabar topishimizcha shu Xorazm yo'nalishida. Ha, ko'plar shunda Xorazm yo'nalishida aytaman. Dostonlardan ham aytib. Dostonlardan ham endi bir-bir aytib turamiz. Endi nima deydi? Dostondan endi nima aytamiz bir-bir, lekin dostonning o'zini bir o'ziga yarasha bir yo'nalishi bor-da, dostonni aytsam bundoq eshitsangiz bir yengilroq bo'lib eshitilishi mumkin endi. Ko'p qo'shiqlar shunaqa bo'ladi, lekin uni ichiga kirsangiz, aytish uchun uni o'zini har bir yo'nalishni o'ziga yarasha bir mukammal joylari bor-da. U doston aytish uchun ham o'zi alohida bir dostonchi bo'lib tug'ilish kerak-da uni. Demak, biz hozir ustozlarining repertuarlariga bir o'sha xalqni qon tomiriga singib, qon tomirda o'zini nima deydi, antitanachalarini hosil qilgan qo'shiqlar bor. Misol uchun suvoralar bor, ha? Ha, suvoralar bor, saxt suvoralar bor. Saxt suvoralar bor. Ha. Undan tashqari
Barıp, aytingey azizim, közlerim, kilsün, karan uşa yollar bar. Bugün kendi kuşların tayarlap gegensiz ve teletomaşa billerimizin kendi kuşlar bilen kuşnut iç planınızda bar. İndi bizge kanaka deyseniz eti uğramız koldan gegensin. Hazı er taraftan şu kilsün de etseniz eğer et deseniz bir kuş kayfiyat kilsün. Azizler, bizde demek... Az yine eti beraber. Ha, eti beraber. Bana şu kayfiyatını yine de kurtarucu. Hozir ekran qarshisiga otaxonlarimiz aniq bilaman yashang hopiz deb kelsin degan so'zni eshitgandan keyin men shaxsan o'zim ham shu qo'shiqni va Xorazm yo'nalishi qo'shiqlarini muxlisiman. Og'abek Sobirov O'zbekiston xalq artistini ashaddiy muxlislarman va suvoralarni mana shu ustozlardan tinglab turaman. Sizdan ham hozir bir kelsinni eshitsak. Ming bor uzr o'sha o'zi aslida Og'abek akani shogirdiman. Ana, O'zbekiston xalq artisti Og'abek Sobirovning shogirdi bo'laman. Birga hozir Lazga ansamblda ham ishlaymiz. Faoliyat yuritasiz. Faoliyat yuritamiz. Ham o'qiymiz, ham ishlaymiz. Qarangda, biz endi baribir aka inson xato qilguvchi-da. Ming bor uzr so'rayman. Shuning uchun mana men ham hozir repetitsiya jarayonida ba'zi nolalar shu Og'abek akaga tortdi-da. Og'abek akaga o'xshar ekanlar ovozlari shogirdlarim desammi, demasammi deb o'yladim. Endi bar mana qog'ozga qarab ish qilyapmiz-da. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Aytib buyurmaysiz. Ustozning yo'llarini bersin. Endi bitta kelsin eshitaylik. Sizlar uchun marhamat azizlar. Borib aytinga azizim, ko'zlarimga to't yo'q kelsin. Mani biyadast faunu Kürgali ul paça kürsün Salıp buyni gazul fi elberin Müşkil ahta kürsün Mani külbemni revşen Kılgali ul hürziya kürsün Ümidim bağıran cürlerin İznab kar sabah külsün Kaman nebruları Her kaysisi bir şokiye celladi Yürer bulsa çemende Kaldıdır mağlendi şemşadi Dubara kilmeley Ağlamda müldü servi azadi Bıralmaz mene neden Hayda kıldır eşni ustadi Dilimde yüz cerahı Bağlar bir Mekke dava Şamım bu yüden her saat yemiş günah kutanıldı. Beni bir adest bağını kürgeli ol rüşna kürsün. Yaşan, yaşan. Kaley. Canlı efirde, canlı icra ve canlı raks. Acayip bu karayın, bilesiz mi? Bu hakiki o'lmas asarlar. Uni endi maromiga yetkazib ijro qilib mana bunaqa odam aytganda bir chumol yurib ketadi-yu bijirlar. Mana shunaqa ijro qilish endi yanada haqiqiy o'z ishini ustalarga tashlagan ma'qul. Aka ijodingizga omad. Mana hozir rahmat, sog' bo'ling. Maza qildik, to'g'risi. Tele tomoshabinlarimiz ham ekran qarshisida "Oh, yashang hopiz" dedi.
Xudo xolasa, mana shu xalqimizni yaxshi kunlarda endi san'atkorga ishi tushsin xalqimizni, faqat to'y bo'lsin, bayram bo'lsin, tomoshalar bo'lsin. O'sha katta-katta yaxshi kunlarda mana shu qo'shiqlarni aytish siz va siz kabi san'atkorlarga nasib etsin deymiz. Endi meni bir ikkita savollarim bor. Bu torni hozir sayratib chalyapsiz. Necha yoshingizdan beri tor bilan muomaladasiz? Endi o'zi aslida men o'zi torda o'qiganman-da, boshda. Endi shunday esam bir maktabga borar bormas 6 yoshlarim, 5 yoshlarimdan olib anu Qashqar ruboblar bo'lardi, o'shani qiziqib olib chalaman deb 3-chi sinfdan musiqa maktabiga borganman o'zi. Rubobga borib, o'qib boshlab, davr nima deydi, ustozimiz Bekmetov Bozorboy aka shunda o'qiganmiz. Keyin undan keyin endi bizda Turkmanistonda 3 yil ishi bo'ldi. Hozir ham 3 yil ishidir, hozir kollej deymiz bu yerda. Bizda 3 yil ishi deyiladi. O'sha yerda Rasul Akarimbayev ustozlar tahsil bergan. Fursatdan foydalanib turkmanistonlik qarindoshlarga, ustozlarga salom yo'llash imkoniyati ham bor sizda. Bo'lmasa nima deymiz, haqiqatdan ham fursatdan foydalanib shu ustozlarimizga albatta mingdan ming rahmat aytamiz, salom yo'llaymiz. Qolaversa shu bizni hozir kuzatib turgan bo'lsa mana adajonim, onajonim shularga salom yo'llaymiz. Men sizlarni yaxshi ko'raman, sevaman. Rasul akaning otalari, onalari ular chiqdilar, ular shu yerda va xalqimiz e'tiboridalar. Salomlarni qabul qilasiz. Juda ham sog'indim, to'g'risi. Qancha bo'ldi bormaganingizga? Anu nima dedi? Hozir jigarimni tirnavordingiz dedi. O'sha endi 2 yilcha bo'lib qoldi. Bormayapti, nima dedi? Didorlashib ko'rishmaganimizga shu fursatdan foydalanib yana bir 3 kundan keyin mendan katta opamni tug'ilgan kuni. Ana. O'shani ham tabriklab qo'yaman endi ruxsatingizdan. Yo, albatta, albatta. Nima bo'lmasin, do'stlarimiz bor bizlarni. Yonimizda yurgan sozandalarimiz, do'stlarimiz bo'lardi endi uy tomonda. Sarvarbek, Sherzodbek, Davronbek, Ixlosbek ukam o'zimni nima deydi, haqiqiy qarindosh ukam. O'shalar hammalariga salom aytamiz. Turkmanistonlik hozir bizni nima deydi, Turkiyadan, Moskvadan ham kuzatib turgan bo'lsalar kerak, shunday muxlislarimizga ham. Biz yaqinda Turkiyaga safarimiz bo'lganda akam bilan borib kelib, o'sha ularga ham salom yo'llaymiz endi. Dildorasiga. Men jim o'tiribman, men ham savol beraman. Shu sizga, siz ham nimadir deng, suhbatga qo'shiling. Yo, siz qachon navbat berasiz? Avgust ulanmagan doiradan tashqarida deyapsizmi? Har doimgidek sizni menga navbat berishingizni kutib turibman, chunki gapingizni bo'laverib, bo'laverib, voy, men bu qiz. Oybek bo'lib qo'yapti deydi. Nima deydi? Siqib chiqarmoqchi bo'lyapti ko'rsatuvdan deb o'ylashmasin dedi. Rasul aka, menda ham bitta savol bor. Umuman o'zi inson kas tanlagancha unga kimdir yoki nimadir sabab bo'ladi, turtki bo'ladi. Sizni ham oilangizda yoki biror bir tanishlaringiz orasida san'atkorlar bormi? Sizni san'atni tanlashingizga kimlar turtki bo'lgan? Endi meni san'atni tanlashimga o'zi aslida endi har doim aytaman, boshda oilamizda yo'q o'zi san'atkor yo'q. Men bilan mendan kichkina ukam bor. Bo'ldi faqat. Sizdan boshlangan ekan. Mendan boshlangan. O'zi boshida, lekin adamimiz qarshi bo'lgan san'atkor bo'lishimizga. Keyin oyijonimga aytib, oyijon, bashu musiqa maktabiga bormasam bo'lmaydi, men qiziqaman deb. Endi yosh paytimizda 4-chi sinfda borganman musiqa maktabiga. Shu bilan keyinchalik nima deydi, ota-ona uchun eng baxt shu farzandini yutuqlari bo'lsa kerak. O'sha nimalarni ko'rib, keyin adajonim ham mayli o'g'lim o'zing bilasan nima kasb tanlashingni deganingizda yo'q ay, qo'y, kerakmas deganlar. Kimlar hozir ko'rganlardan keyin yaxshi ham san'atkor bo'lgan ekan deydilar. Anu adamga aytmasdan, sezdirmasdan qochib borganman deb musiqa maktabga bildirmasdan oyijonimga aytib, o'sha nima mana bir nima deydi, ham muxlisim ham akam Abdulla. Abdulla deymiz endi biz, Abdulla bo'ladi. O'sha Abdulla akam musiqa maktabga olib borib, mana shu bolani ko'rgin, anu talanti bor shu bolani deb, endi bormi yo'qmi bilmaymiz. Shu borib hozir ekran qarshisida oyijoningiz
Yaxshi ham borgan ekan. Deb yig'lab xursand o'tirdi. Endi qarang, o'zimiz bormaganga yarasha mana 2 yil bo'pti. Sog'inch bir onalar haqida, ha, yo bir qandoq repertuarda bormi hozir bir xursand qiladigan. Onalar haqida O'zbekiston xalq artisti boyatganimdek Obay aka Sobirov ustozim o'shani repertuaridan bitta onamga teng bo'la olmas. O'shadan bir Ana kutdim-ku buni. O'shadan bir qo'ldan kelgancha ustozlardan ming bor uzr so'ragan holda kamchiliklar uchun yoqsa huzur, yoqmasa uzr deydi-ku. Shuning uchun shunaqa joylar bor, shogirdlar nuansi bor, chiqib ketishga hamisha yo'l topiladi. Marhamat. Onamga teng bo'la olmas. Mening uchun hech buyuk zot onamga teng bo'la olmas. Jonli jonsiz hech mavjuda onamga teng bo'la olmas. Jonli jonsiz hech mavjuda onamga teng bo'la olmas. Olamga teng bo'lar lekin olamga teng bo'lar lekin olamga teng bo'lar lekin onamga teng bo'la olmas. Do'st yorim og'aynim hatto iki qora ko'zim boshimga ish tushgan kunim onamga teng bo'la olmas. Boshimga ish tushgan kunim onamga teng bo'la olmas. Olamga teng bo'lar lekin olamga teng bo'lar lekin olamga teng bo'lar lekin onamga teng bo'la olmas. Boshga tozlar onamga teng bo'la olmas. Hatto farzand boshga tozlar onamga teng bo'la olmas. Olamga teng bo'lar lekin olamga teng bo'lar lekin olamga teng bo'lar. Onalarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Haqiqatda onalarga teng keladigan inson yo'q. Ona bor, hayotda yashash boshqacha. To'ppa to'g'ri. Onajon, siz borsiz, orzular sig'ar yurakka. Qo'limni uzatsam yetar falakka, hayotim o'xshaydi
Şirin ertakka validan borligingiz tacu taxtimdir. Sizga farzand bo'lmoq oliy baxtimdir. Onalar ko'p dardni ichiga yutib o'tirarkan farzandin kutib. Farzand ketar ba'zan unutib yo'q yumushning etagin tutib. Tez-tez boring, kuttirib bormang bu dunyoda onasi borlar. Men ishonchim komil bugungi qahramonimiz ham albatta onalarini ko'rishga boradilar, vaqt topadilar. Albatta inshaalloh. Ushbu qo'shiqlarni oila davrasida aka-ukalar, qom qarindoshlarini yig'ib, ha? Inshaalloh nasib qilsa. Avsh pardalarini ham aytib berasiz yo'q, lekin hozir yerda aytmadingiz, men kutdim. Endi hozir har qo'shiqni butun etamiz desak, vaqtimiz shunaqa. Vaqt hakam deyishadi-yu, o'shanda. To'g'ri, to'g'ri. Mikrofon sizda marhamat. Mikrofon menda ekan, keling, hozir Rasul aka bilan Mansur akani charchatib qo'ymaylik-da, biz navbatdagi sahifaga navbatni bersak, kofe ichamiz, ha? İçelik. Xullas nonushta sahifasida kofe tayyorlanishini bir ko'ramiz akalar. Endi bu kofeni ham nima deydi? Mana o'zimiz uyda chirs yirtamiz. Bakal olamiz, solamiz, qaynagan suvni qo'yib, kofe deb o'ylaymiz endi. Yo'q, biz uchun kofe. Lekin hozir asosiy bir nima deydi? Ertalabki nonushtaga bir kofe vaqti degan sahifa ekan bu. Bir ko'raylik. Hamma narsani boya aytganimizdek ustalari qilgani yaxshi. Biz o'ylaymizki, hozir mana shu sahifani ko'rsak, har doim kunlik ichimligimizga aylanib qolgan kofeni balki ertaga boshqacharoq damlab icharmiz. Xuddi shunday. Shoh tanovul qilmoqchi. Marhamat, yetkazib yuboramiz. Ko'ramiz. Olaveringlar. Yopray. Aytadiku, Hojiboy Tojiboyev. Kofe deb. Qarang, bu kofeni ham har xil nima deydi? Turlari ko'p. Americano, Chacopino, Cappuccino, xullas latte, latte. Xullas ertaga men ham o'zimni bir afterski bir nom qo'yaman-da, kofe chiqazaman, iloji yo'q. Ya chiqazingda, birinchi o'rinda mahalla tongiga olib keling, mehmonlar ham ichsin, biz ham ichib baho beraylik. Bo'ldi, kelishdik. O'rganib olganingizni, qanchalik o'rganib olganingizni. Xo'p, endi menda savol bor sizga. Bemalol, bemalol. Siz mikrofonni o'zingiz olmaguningizcha, ungacha men savollarimni berib olay, uzr. Mahalla tongidan gapiramiz. Mahalla tongidan gapiramiz. Rasul aka, hozir qo'shiqlaringizni eshitib maza qildim. Ayniqsa olamga teng bo'lar, lekin men ham aytib yubordim, lekin onajonimni xayolimga keltirdim. Onajonim Qashqadaryodalar. Yo, lekin men Rasul akaga o'xshab, ikki yillab ko'rmay yurmayman, ikki hafta bo'ldilar. Chaqmang, chaqmang, aka o'zi xijolat bo'lib o'tiribdilar. Hozir ichimda Rasul aka o'ylab turibman, onangiz ham shu qiz o'g'limga men kutgan savolni bersaydi deyaptilar-da. Bering, bering o'shani hozir bering. Qachon borasiz? Va'da bering. Bizni yoniga. Va'da bering. Va'da bering. Onajon, eshiting. Inshaalloh. Nima deydi? Hozir anu ilohim hech kim bir kasal bo'lmasin, har doim sog'lik bo'lsin. Mana bu kelib turgan bir ofatlar, balo-batarlar deymi, nima deydi, o'shalar bir daf bo'lib, xudo xolasa o'sha yo'llarimiz ochilsa, inshaalloh hozir karantin payti, o'sha sababli borolmayapmiz. Inshaalloh yo'llar ochilishi bilan mana bugun ochildi desa, ertaga xudo xolasa boradigan bo'lib yo'lda turibmiz, xudo xolasa kutib. Yaxshi. Onajonimga Adajonimga va'da beramiz, ochilishi bilan boramiz xudo xolasa. Onajon, eshitdingiz, xudo xohlasa yo'llar ochilib, omon-omon, bemalolchilik shu boshlangan birinchi kuniyoq, xudo xohlasa poyezd bo'lmasa, taksi bo'lmasa, samolyot, xullas har turli vositalar bilan o'g'lingiz yetib boradilar. Xudo xolasa inshaalloh nasib bo'lsa, o'zimiz chiqarib qo'yamiz yo'lga. Albatta, albatta olib borish biz. Men hozir eshitib, endi baribir ona bizga bilmasligi mumkin, endi xizmatda bo'lamiz, uyda oila davrasida bo'lamiz. Ona har bir o'tgan kunni sanaydi-da. To'g'ri, onaning ko'ngli bolada, bolaning ko'ngli dalada deyishadimi? Shunaqa bir maqolam bor shekilli. Endi yana so'z menda ekan, uzr, lekin yomon-yomon qarab qo'yyapsiz. Kofe dedim-ku, o'sha fesi sizda, kofe. Rasul aka, mana ijodkorlarda ijod va she'r va musiqa tanlash har doim hozirgi san'atkorlarda muammoda. Muammo. Sizda qaysi biri ustunlikka ega? Birinchi o'rinda musiqani tanlaysizmi yoki she'rnimi?
Men de albatta birinci orunda şiir söz tanlanadi. Söz tanlanadi. Buna hadi söz söz zor bo'lsa-chi, uzuni musiqasi o'zida keladi. O'zida keladi. O'zida keladi. Sözünü şunda olib o'qishingiz bilan uje nima deydi? Uje kelib turibdi-da uni nimasi? Musiqasi ham o'zida. Şunda yetirib ketaveradi o'zi. Endi belki o'sha siz aytganingizdek ko'pchilik san'atkorlarda muammodir, boshqadir. Endi bilmayman, lekin biz ham qo'ldan kelgancha bir harakat qilib yuribmiz. Xudoga shukr, omad. Xo'p, endi qarang. Bunda qilaylik. Bitta kayfiyatni ko'taruvchi qo'shiqni aytsangiz. Va mana bizni soatimiz yangi soatlarga yaqinlashyapti. Oldin dil so'zlar bo'lsa, bir aytib olasiz. Keyin shu nima deydi o'zingiz ko'taringki kayfiyatda hammani bir raqsga tushirib yuboradigan bir qo'shig'ingiz bo'lsa, bir shingil ijro etasiz. Ana undan keyin o'sha kayfiyatni kulguga ulab boramiz. Kulguda shu ustoz san'atkor qiziqchilik sohasida o'zlarini bir yo'nalishlarga ega bo'lgan Yusufjon Qiziq Shakarjonov degan inson bor. Sizni o'sha tepa notaga olib chiqib qo'ygan joyingizdan kulguga ulab ketamiz. Dil so'zlari bo'lsa, marhamat, keyin o'sha qo'shiq bilan sahifamizga o'tib ketamiz. Kulgu sahifasiga. Rahmat, sağ bo'linglar. Avvalambor shu ko'rsatuvga taklif qilganlaringiz uchun mingdan ming rahmat. Minnatdormiz. Qolaversa shu hammani joni sog' bo'lsin. Yurtimizda faqat yaxshi kun to'y bo'lsin. Hiç kim nima deydi bizda ranjimasin deyishadi. Ranjimasin, hiç kimni hiç qayri og'rimasin, kasal bo'lmasin. Har doim faqat yurtimizda to'y bo'lib bizani har doim shu tilagimiz ertalab turishimiz bilan bugün necha inson bizlarni yo'qlaydi ekan, izlaydi ekan deb turamiz. Ilohim shu tilagimiz to'y faqat to'y bo'lsin bizlarning san'atkorlar. Bizdan bir katta ulug' ustoz san'atkorlarimiz hammalarini xonadonda borib qo'shiq etish, ashulay etish nasib ro'zi qilsin. Ilohim faqat to'ylarda didor ko'rishaylik. Mana shunaqa yaxshi ko'rsatuvlarda san'at ko'rsatuvlaringizga omad. Bir shingil eshitamiz shoxidan. Keyin esa men yuqorida ta'kidlab o'tganim Yusufjon Shakarjonovga o'tamiz. Yusufjon qiziq Shakarjonovga marhamat. Bir shingil shoxidan. Kalmışam açıma yitaban Kurşit kebi yüz Hacrin günü de kalmışam açıma yitaban Kurşit kebi yüz Köylüm üyüne salgamın eyledi veyran Vasfın anı yetüz Vasfın anı yetüz Tarın bile her ne zaman anne ve ketersen Kıl indi tamaşa Tarın bile her ne zaman ana ve ketersen Kıl indi tamaşa Ul ne veksan çıldı beni cismime peyke Her moyumuza yüz Her moyumuza yüz Kulunur şerh-ı zeyran Vasfın aniyetüs
kılgın anı kündüz. Yaşayın, rahmat.